mana hozir svetoforni oldidamiz. Albatta Vodilni sog'inib ko'rish istagida, ya'ni bu sentrlarga tushmasdan uyda bo'lib qolganlar ma'lum bir sabablarga ko'ra shular uchun olinyapti bu tasvirlar, xudo xohlasa. Ko'rib turibsizlar. Center. Yana bir narsani aytib o'tamiz do'stlar. Mana qarshimizda ko'rinib turibdi Neyron o'quv markazi kuzning iliq pallasida o'quv kurslariga qabul boshlanganini e'lon qildi. Albatta bu yerda rus tili, ingliz tili, koreys tili, ko'p tillar, mental arifmetika, albatta farzandingiz uchun, farzandingizda bilimli bo'lishi uchun bu juda zarur. Bemalol murojaat qilib kelaverasizlar. Telefon raqamlari 95-401-42-42 raqamida Neyron o'quv markazi. Farzandingizni bilimli, ilmli, donishmand bo'lishiga yordam beradi. Hozircha shu, do'stlar. Bizdan yiroqlashmanglar. Vodilim YouTube kanali sizlar uchun kontent va tasvirlar tayyorlashda davom etadi.